yaxshi ustoz tanlashi baxti qanaqa bo'ladi qandoy talpinish kerak ustozlarga qanaqa qadriyat berish kerak shu ustoz haqida o'zigizni fikrlarigizni bo yorinla rahmatli dadam aytardilarda bir <laughs> kuni ikkinchi qavatga g'isht otyapmiz g'isht ukam tepadan ilib olyapti men pastdan otyapman endi charchab qoldik yoshmiz endi oltinchi yettinchi sinfda o'qisa kerak endi o'sha paytlar men endi o'tirdim ozgina dadam keldi nimaga ishlamayapsizlar dedi men aytdim dam olyapmiz dedi bu, e bo'lmaydi bunday dam olish dedi nimaga desam g'ishtni otganda ishlab ikkinchisini olguncha dam olish kerak otasiz ikkinchisini olguncha dam olasiz yana otasiz yana ikkinchisini olguncha dam olasiz bir toshni hovlidagi bir kamaz toshni u burchakdan uberçek, bu burchakka toshda keyingi oy u burchakdan u burchak tomorqani tepasiga katta katta toshlarni buyoqqa shunday shunday qilib jisman pishirganlar deb o'ylayman keyin bizni sabrimizni pishirganlar deb o'ylayman bo'lmasa qani mantiq bu yerda nega bizni bunaqa azoblayapsiz u yoqqa toshdigiz nega bu yoqqa endi toshdeyapsiz desak bo'larmidi shuni deditmadan ya'ni aytdirmadim shunday gapni shunday muomala ustoz shunday bo'lishi kerak deb o'ylayman ustoz har bir shogird isyonga ketib qoladi ozginadan keyin shuning uchun ustozni oldida ko'p turolmaydida ustozni mahorati yani ana shu şu... qalbini o'qish kerak deb o'ylaymanda de şagırt. shogirdni endi shogirdlardan talab qilinadigan narsa sukutni or, o'rganish kerak hozir juda ko'pchilikda ozgina keyin ozgina kecha bir bu <laughs> yerda bir tasvirimiz bo'ldi bu yerda turklarda bir nima bor kasb bor kuyib qorayib ketgan qozon tovoqlarni tozalab beradi olib borasiz tovolarni tagidan olov yoqadida qanaqadir bir qor qorishma bor aylantirib aylantirib oppoq qilib beradi xuddi shunaqa ustani oldiga bir onaxon farzandini olib kelibdida Bolam çıraq shogird bu yerda bor hozir ham bor chiroq deydi bular shogirdlarni chiroq deydi chiroqlikka olib kelibdi olmayman men hech kimni chiroqlikka desa yo iltimos bu hozir ta'tilda ko'chada vaqti bekorga o'tib ketmasin deb olib kelsa mayli debdi rozi bo'pti. 3 kundan keyin bola kelibdi birinchi kun kelibdi ustoz indaman demak ishini qilaveribdi ikkinchi kun kelibdi uchinchi kun kelmabdi qiziq ekan-ku bu debdi to'rtinchi kun yana kelmabdi keyin xavotir olibdi telefon qilibdi boyagi onaxonga bolangiz kelmayaptiyu tinchlikmi biror <laughs> kor <laughs> bo'ldimi desa yo'q ishni o'rganib bo'pti" debdi Qana qilib o'rganat desa oson ekanu debdi tagidan aloq yoqar ekansiz ustidan qora nima bilan aylantirar ekansiz desa boyagi usta aytgan ekan ha nomard o'zi o'rgangan yetmay onasiga ham o'rgatdi" degan ekan ya'ni aytmoqchi bo'lganim ozgina narsani bilib olib har narsani o'rgandim deb o'zini tutishni boshlaydi hozirgi yoshlar ko'pi o'sha <laughs> usta <gülüyor> o, uh, usta yigirma yildan beri u ishni qiladi yigirma yildan beri u ishni qiladida uni balki boshqa sirlari ham bordirda lekin yoshlar ko'zi bilan ko'rib bo'ldi buni cho'zdim ya'ni bu ishni oxiriga yetdim deb o'ylaydi uh, meni me, nimam uh, yurishni hamma eplaydi har odam olloh bergan ikkita oyog'i bor harakat qilishni eplaydi lekin bir joyda uzoq turishni hech kim eplolmaydi ko'p kam odam eplaydi bir joyda uzoq bir soat qimirdamay turish masalan men bir eksperiment o'zimni ustimda o'tkazib ko'rganmanda stulni tes nima qilib teskari qilib bunaqa qilib uyni manay burchagi bo'ladiku burchagida o'tirganman hech narsani o'ylamasdan telefonlarni o'chirib qancha o'tiraman o'tira olaman man shu yerda qancha o'tirishga kuchim yetadi o'n besh daqiqadan keyin vaqt shu darajada sekinlashadiki uni men tushuntirib berolmayman uni faqat qilib ko'rish kerak shunaqa zerikarli shunaqa nima bo'lib qoladiki odam lekin bu ma'lum bir vaqtdan keyin o'tadi shogirdlarni ham ustoz bilan munosabatida ana shu to'xtab turish qismi og'ir keladi ularga o'shandan o't olsak keyin boshqa eshiklar ochiladi boshqa nimalar ko'rinadi lekin bugungi tez zamonda ana shu bir joyda to'xtab turishni eplolmayotganliklari uchun ko'pchilik boyagi nima deydi e bo'lmadi meni ishim emas ekan bu boshqa narsani urinib ko'ray menga yoqmadi yoki bo'lmasa bo'ldi bu ishni o'rgandim deb ketishadida